Assalomu alaykum, Chimyon o'z kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun, soat, daqiqa xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba 22-yil 23-yanvar Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat chorva bozoridan Qo'chqorlar qatoridan videolarimizni boshladik. Videolarimizga yoqsa like, yoqmasa dizlak bosib savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldirib, kanalimizga mehmon bo'lsangiz ekraningizning o'ng tomonida qizil podpisa knopkasini bosib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda, doimiy ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Birodarlar, Qo'chqorlar qatoridan videolarda boshlardim. Katta qo'chqorlar ekan mana. Qo'chqor ishqibozlari uchun. Juda ham katta qo'chqorlar. Assalomu alaykum, Hormel aka. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Bor. Sotyapsizlarmi? Ular narxi bitta bilib olsak bo'ladi aka. 6 milliondan. Kattalari. Kiloga nech kilodan aka bilasiz? Amir soyida. 3 kilo tevasi. 120 kilo ustida. Bemalol shu Marg'ilonga kelsalaring, yarimi juda ham katta qo'chqor bozori bor. Mana shu kattalar 6 milliondan boqayotishyapti. Tanlab yoqqandek qilib olib ketishingiz mumkin. Mana kichkinalar nech bildan aka? 4.5dan. Kelishilaveradi-a? Semiz qo'chqorlar ekan mana. Bunaqadan simidan mana. Yemga tayyor qo'chqor, yemlashga tayyor qo'chqorlar ham bor mana, yoshlari ham bor. Buni o'zi eti ham yaxshi ekan o'zi. Eti ham yaxshi ekan qo'chqorlar. Nech bir aka bular? Tog'an nech bir? Sizdan-a? 2.5 milliondan. 2.5 milliondan kami bor. Bor. Bular trivasdan nech kilo chiqadi? 70 kilo chiqadimi tog'an? Yo, 50-60. 60 kilo chiqadimi? 2.5 million so'mdan kami bor. Bor. Yemlasa ham bo'ladi, boqsa ham bo'ladi. Yemlasa bo'ladi. Ehsonga ham bo'ladi, ha? So'ysa ham bo'ladi. Telefon nomer berasizmi? 230-1351. 230-1351 necha yil? 90 yil. 90 yil. Telegram, WhatsApp bora, manzil o'sha yerda. Manik prosta unaqa narsalar qo'yaman. Yo, bo'ldi, yo. Manzil o'sha yerda. Ha, o'sha yerda. Ha, bo'ldi, rahmat. Salomat bo'ling. Bozoringiz bersin. Mana yana yoshlari ham bor ekan. Bular necha bildan aka? 2600 mingdan kami bor. Qayerdagi adres? Tojikiston. Tojikistondan kelganmi? Bular ham shunaqa bir 55 kilo shuning yonidan. Har xil bor ekanda, buni ham semizi ham bor ekan, ozg'ini ham bor ekan. Batta uyda bu yerda adres qayerda? Marg'ilon qayerda? O'sha yerda o'zida, Marg'ilon shahrida o'zida. Sotilgan yo'q, baho bo'lgani bormi? Baho bo'lyapti, 22-23. 2200, 2300. Ha. Bo'laveradi. Telefon nomer beramizmi? 91-lik. 130. 47-43. Telegram, WhatsApp bora. Rahmat. Juda ham kichkinalari mana. Bular nech bildan aka, aka? Nech bildan ekan bular? Nech bildan bular? 18-dan. Qop tomonganga. Nechta bor bu yerda? 10 ta. 18-dan, 1800 mingdan. 40 kilo chiqmaydi mana shu. Bu 40 kilo chiqmaydi. Bundan dadil o'zi. Kami bormi, kami? 17 kami. Sariq 2 kami. Kelishamiz, yoqsa bo'ldi. Oma aka, beli yaxshi sariq degan. 17 kami bor. Shu 14 ga bo'lmaydimi? Qisqa qo'shiladi. Zo'r so'rab qo'ydim-a? Rostini ayting. Qala so'raysiz. Zo'r so'radimi 14 ni? Qala. Ozg'indi. Ozg'in ekan. Mana qo'zi qo'chqorlar. Bo'g'oz qo'ylar. Bular sotilib tushkunlar bular. Qo'chqormi, sog'lommi bular? Uchalasi sotildimi? Yo'q. Uchalasi qancha bo'ldi uchalasi? Bular ikkitasi sog'lom, bittasi qo'chqor 11dan bo'ldi. 1.1 million ha, salomat bo'ling, bozoringiz bo'lsin. 1.1 million, ikkitasi sog'loq, bittasi qo'chqor ekan, 1.1 million.
3300 ga sotilib tushalas. Qizilni mashg'ulotdi. Qizilni chiqarmaydi. Xullas, hurmatli birodarlar. Bo'g'oz qo'ylardan. Qo'y bilan qo'y farq bo'ladi. Aka, nechinchisiga bo'g'oz bular? 3-chisi. Hammasi. İkincisiga bo'g'oz yo'qmi? Yo'q, yo'q, uchinchisiga. Nech dona? 5 5 6 ta. Bitta tug'ayotgani ham bor. 6 ta. Ovor qo'ylaring tug'ayotgan. Randomda. Uchinchisiga bo'g'oz aka mana. O'z dumbadan tulashni boshlabdi mana o'ningizami? Mana. Dumbadan tulashni boshladi. Hammasi uchinchisiga bo'g'oz. Uchinchisiga bo'g'oz qo'ylar. Bo'g'oz qanchadan? Bo'g'oz kelishtir. Qimmat etmi? Qimmat yopishtirib eting. Yopishtirib. Yopishtirib eting beshalasini. 2.5 dan boqayating. Yo'q, 2.5 dan boqayman. Mana mana 2.5. Mana mana 2.5 dan kam. Ikkalasi 2.5 dan kami bor. Mana ularchi. Bular 28 dan. Ularni ham tushing. Kelishamiz. Mana shu qorasiga qancha beray? Qora ham kuchli qo'yagan shunda. Yuraver, 28 dedimmi? 2 million baraka. Men o'zim ham olib qoraman. Barakami? Hozir qancha so'radi? 26. 26 ga bermadingizmi? 200 ming o'tib bermadingizmi? 26. Olib bor bering uyga. Bu dastavkasi bilan beraman. Dastavkasi bilan berasiz-da. 2 600 000 ga berishmadi mana. Aka yaxshi narx bo'lgan ekan. Mana boshqa. Men juda bo'lsam 2.5 mujallodim. Ammo birodarlar xisori qo'y ekan. Nima deydi? Uzunligi gaz uzun ekan. Uchinchisiga bo'g'oz bo'lsa, yana bir 3 ta 4 ta bola olsa bo'lsa kerak. 6 ta ham olsa bo'laveradi. Telefon nomer beringchi bo'lmasa. 90li. 291 291 1090. 1090. Nima qilib berasiz? Dastavka qilib berasiz? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. 2 ta ham qilib berasizmi? 5-6 ta olsa. 5-6 ta olsa. 2 ta ham olib beraveraman. 2 ta olsa Farg'ona bo'ylab. Farg'ona bo'ylab. Rahmat, salomat. Telefon qilinglar agar mobodo sotilib ketmasa. Mashqo yo'qdi birodarlar. Ne, manu yo'qdi. Mana Dumbasdan tulayotgan bor-ku. Mana, mana. Tagi sero. 2.5. Uyda yana bor. Uyga chaqirsalaring bo'ladimi? Uyda bor deyurmasdi. Hatta ko'rdim men hozir. Dina bolalar. Dina bolalar. Bular qo'chqarlar qanchadan bo'ldi? Ha, aytib keting narxini. Qo'chqar nechtasi qo'chqar? Nechtasi qo'chqar? 2 ta soli xolos bitta. 2 ta soli qolgan qo'chqar 13 ta. 9 000 dan. Yo'q. Hammasini oladi. Hammasi 11 dan. Bermadingmi 11 dan? Soli qo'chqar olasiz. Hammasini. Nima qo'ylarda? 9 dan ketmaydimi? Olib bor berasiz uyga. Bu bular yana bola qo'ylari. Bittami? Mashimi? Yenasi qani buni? Qanimi? Yenasini emin qo'yibdi-ku bu. So'rib qo'yibdi. So'rib qo'yibdi yenasini qani bechora zo'rga qoldi. Nechi pul bu? 3200. Qo'chqarmi bolasi? Qo'chqar bolasi. 3 million ham, yopishtirib aytdi. Yopishtirib 3 million. 3 million. Mana qo'ydi qara, o'rgangan. Yosh kattami deyman. Bular qanchadan? Bular 2 dan. 2 dan. Ha. Joydari qo'ylar, ha. Qo'ningiz o'z tulyapti ekan, ha? Tulyapti ekan o'sha. Tulyapti ekan. Bu bozor qancha so'radi uni? So'ragan yo'q, ha? Yo, bozor so'radi. Qancha so'radi? 28.5 so'radi. 2 800 000 ha? 50. Berolmasdi 2800 000. Bolasini o'zini 16 qilyapti. Vahima qilma 1 million oldi. Xullas zo'r olyapman. Mana qara, telefon nomer beringchi bo'lmasa, men ko'rsatib qo'yamanda. Bu 1 million. Shuni 16 qilishayotganmiz, olib bor bering. Endi qo'zilikda zo'r ko'rinaveradi-da, chiroyli ko'rinaveradi. Telefon nomer beraveringchi, o'n ashularingiz bilan mashinalarga beraveringchi bitta nomer. 99. 828 828 1160 Telegram WhatsApp bor. Bor. Rahmat. Mata sog'liqlar, bolalar ko'p ekan mana. Yo'q. Mana bobochaqlar. Kimga bobochaq kerak? Qulog'iga baldoqlardan to'q qo'shdi bakichi. Yo, kimdan bular? Qaramasizmi? Nech pul bu qo'ylar? Mana qo'yiz nech pul? Nech pul shu? Qani bolasi? Bolasi Bolasi qani? Ana, sog'lommi qo'chqarmi? Qo'chqarmi? Ha. Nechta bu? Mana qarang. Mana qo'chqar deb kimda baba? Shikona. Nech pul bu enasi bilan? Mana qarang. Quloqlarini. Yo'q, qiynamay. Enasi bilan 2.5 milliondan deyapti, shaffof.
İnası bilen 3.5 milyondan kamı var. Bu ne inası? O kota koçkarda 3.5 milyon etken yok da onu ne? Bu bolali de bu. Ha yön bolali o ona. İnası o ona. O koy bile bu koy farkı var. Ya farkı var doğru ya. O bunlar cinayetten bilen o koyu görsen. 3.200.000'den. Kankını o bunlar cinayetten bilen. Baba çağırın. Ne işte bette koy ne işte? Ne işte bu kadar? Hamas. Hamas bolali. Hamas bolali. 9 oluyor ha? 18 de var eken de cam ha? 18 de. Koçkar sağlam. Koçkar sağlam. Üç tane. Bir tane narx ettin. Yapıştırırım narx ettin. Hemen sigar mı? He. 33 tane sigara geldi. 3 milyondan. 3 milyondan doğru. 3 milyondan narx ettin. Yapıştırıp ettin. Yaxşı bo'ladi. Telefon qilishadi. Telefon qilishsa yo'lda. Dastaka berasizmi? Dastaka vodi bo'yicha. Vodi bo'yicha dastaka bor ha? Savdo bo'ldi mi? Artık bu şey 2 milyon aşağı soda kılıyor. Gördün mü? 2 milyon etsizden bulur. 2 milyon artık soda kılıyor. Senin paçaklarını bana moni 2 milyon soda kılıyor. Bana bolası kaşkı. Haa. Ne kadar? Var. Şimdi Müslüman adam bizde hemeniz. Haa top. Bazarda nasıl yalan kapırsız gönüm yok. Top. Lojı borçlu rast kapırırış geliyor. Hemeniz rast. Bizde yalan kapırırız. Boğdu nasıl yalan kapırsız gönüm yok. Ulas bir nömer verin. 90'lı. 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 Ha, 90'lı. 163. 163. 92 92. 92 92. Telefon qilasizlar, dastaka qilib berasiz vodi bo'ylar. Kelishtiriladi. 2.5 dan hammasi ketaveradi? Yo'q. Bo'lmaydimi? Yaxshi narx bo'ldimi? Xullas telefon qilib kelishilaveradi. Ülgürcü narx bo'lgan yo'q-a? Rahmat. Dehqon tog'amizda mana sotiladiganlardan. Egzet, ekaras ham egzetchi-kana. Mana 3 tali. 3 ta tuqqan. Ha? Bitta bolasini berib yubordingizmi? 3 ta tug'udimi? 3 ta berish. Nechinchi qorin tug'di hozir? 3-uchinchisi? 4-uchinchisimi? Ular qo'chqarmi sog'liqmi? Ekalasi sog'liq. Ekalasi buniki qo'chqar, buniki ekalasi sog'liq. Ekalasi ham egzatchi qo'y. Nech birdan boqayapti? 7 million boqayapti-da. Hammasini. 6 taga 7 million boqayapti-da. Bozor qancha so'radi? Endi kirib keldim hozir. Umuman so'ragan yo'qmi? So'ragan yo'q. Ha. Buni deb turayla ko'rayapti. Yo'q. Narx qildingizmi aka? 5.5 milyon. 5.5 milyon qilishibdi-yu mana. Men 5 milyon mo'jalladim to'g'risi. Telefon nomer bermaymizmi? Sotib olasizmi aka? Boramiz og'a. Ha, bo'laveradi. Dehqonlar shunaqa. Cha telefon nomer berish kerakmi? Mani qo'yam. Bo'lar nima, polvon? Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Bir sog'liq, bir qo'chqor. Nechinchi tug'ishi? 5-chisi. 5-chisimi? Yoshga o'rib qolibdi o'zi, nechta pul boqayapti? 4 million kami bor. 4 million kami bor. Bozor qancha so'radi? 1 million so'ragan. So'ragan yo'qmi? Telefon nomer bermaysizmi? Telefon nomer berasizmi? Beraman. Ayting. 99 li. 696. 696. 59 59. 13 ha? Rahmat. Bitta sog'liq, bitta qo'chqor ekan. Tirichilik-a? Tirichilik-a? Dehqonchilikmi, tirichilikmi? Tirichilik. Yoshi kattaroq ekan-da, qo'yingiz. Rahmat. Nimadir birodarlar, mana qo'zi qo'chqarlar. 40 ta ekan bu yerda mana tanlab 3 milliondan boqib etishyapti. Ammo etlari yaxshi ekan. Boqsa bo'laveradi bularda. Boqadigan. Kashdan sibet mana. Mana ham kashdan sibet, bu ham mana qoralari bor ekan. Qo'chqarlar qarang. Qayerdan ham ketdi aka bularni? Bular Surxondaryoniki. Surxondaryo, Sariosiyo. Sariosiyo. Sariosiyo tog'lari, to'g'ri gapiryapmanmi? To'g'ri. Mana qo'chqorni qarang. Yemishlari joyda ekan, semizgina ekan bular. Ha, yigit telefon nomerini oling. Savdo bo'ldimi bular? Savdo. Savdo bo'lishyapti. Qanchadan bo'lyapti? O'shada 24 ta bo'ldi. 2 million 400 dan hammasini. 40 tasi 2 million 400 dan berishmayapti. Beringlar, zo'r bo'libdi-ku. 24 dan deysizmi? Ha. Tanlamaganga nechi pul? 3 tane deyapsiz kamida. 3 milliondan. Kelishib beramiz. 10 tasini olganga necha pul qilib berasiz? 10 tasini. 24 ga berib yuborasizmi 10 tasini? Bo'lmaydimi uchanda ham? Xullas shunaqa birodarlar, telefon raqamingizni bering-chi aka.
90'lı 518-64-04 Telegram, WhatsApp bora. Salamat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Qo'shqalar zo'r ekanmi, ko'rsa emas. 40 tasi 2 million 400 dan berishmadi. Yaxshi narx bo'lgan ekan, aka bo'lma. Videomiz ikkinchi qismini sigirlar qatoridan boshlaymiz. O'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.